Assalomu alaykum. Xush kelibsiz menim YouTube kanalıma. Men bugün sizlarga qiymadan frikadelka qilaman. Buni sous bilan. Sizlar bundayni qilmagan bo'lsangiz kerak, men sizlarga hozir ko'rsatib ketaman qanaqa qilib qilganimni, pishirganimni. Agar yoqsa sizlarga, sizda qilib ko'rasizmi? İltimas qilar edim. Bek güzel, bek tatlı yemek buladı. Mana biz başladık. 200 gram qiymanı aldık. 200 gram qiymanı aldık. Keyin 3 stolovi kaşık seçka risovini. Keyin 1 kaşık un. 1 lukovitsini törkü arqılı ötkerdik. Bitte tukum. Tuz, qara biber, kızıl biber. Sizning tatıqız boyunca. Na yumurtqamizni tuxumimizni qo'yamiz. Tuxumimizni qo'ygandan keyin 200 gram farishni qo'ydik. Keyin sechkini. Sechkini qo'ydik. Ris qo'ysangizda bo'ladi. Hozir yorqadan o'tkazilgan piyozimizni qo'ydik. Keyin bir qoshiq un olgan edik. Bir qoshiq stolovi qoshiq unimizni qo'yamiz. Unimizni qo'ygandan keyin spetsiyalarni qo'yamiz. Qizil biber, qara biber, qalampirlarni barin. Siz o'zingiz tatig'izga qarab qo'yishingiz mumkin. Nindini yoqtirsangiz, shuni qo'yishingiz kerak. Mana bundan keyin biz hozir farshimizni xolodilnikka olamiz. Azgina kutamiz. Uli kutgancha biz kartoshka bilan sabzimizni kesib qo'ydik. Mana supimizni, sho'rvamizni boshlaymiz. 50 gram qayaqin moy qo'ydim. Birinchi kartoshkani azgina qizdirib olaman. Qizdirib olaman. Keyin sabzini birini kesdik. Shu shunaqa kesinglar. Azgina moyda qizdiramiz. 1 chaynik qoshiq tuz qo'ydik. Hazır üstüne 1 litr yarım su koyamız. Su koyup hazır supumuzu pişiremiz, bulyonumuzu. Hazır bu kartoşka biz pişkençi parış kılgan idik. Hazır ondan frikadelki yasaybiz. Yeganımızın üstünde un bu. Un ak. Min koydum. Un da aylandıramız. Mina hazır min barın sizge ko'rsataman men necha qilganim. Men shu 200 gramdan 25 ga yaqin frikadelka chiqadi. Barin shunaqa qilib aylantirib, un bilan mandirib pishiramiz. Bu frikadelkani ko'p xalqlar pishiradi. Har bir xalq o'zicha pishiradi. Mening bugun pishirganimizni ko'rib keting. Hozir mana qilgan frikadelkalarimizni unda aylandiramiz. Mana shunday holda bo'lar-ga deyish. Hozir barin unda aylantirib qo'yamiz ana. 1 limonning sog'in siqdik. Polni bunda. Hozir ona 1 tuxum qo'shamiz. Tuxum qo'shgandan keyin barin aralashtiramiz. Bu sous bo'ladi. Munida keyin sho'rvaga qo'yamiz. Hazır frikadelkalarimizni qo'yamiz kartoshkaning yanına. Barin shunaqa qilib. Keyin pishiramiz. Pishirgandan keyin mana bik güzel chiqdilar. Tatida bik güzel bo'ladi. Hazır mana shurbamiz pishgandan so'ng sous yasagan edik. Sousga qozondan olib shurbani qo'yamiz. Ana yumurtqani pishirmagiz. Keyin shurbaning ichiga qo'ydik hozir sousimizni, limonni. Ustiga petrushka bilan ukrop qo'yamiz. Azgina qaynatamiz. Bizning shurbamiz mana pishdi frikadelkadan. Hozir tatini bilib ko'ramiz. Agar sizlarga bugun yoqsa menim pişirgen frikadelkam sous bilan
layık koyun. Eğer narsalarını da aitmegen bolsam, men asta ondan barısında yazarmın. Eğer sizge yaksa, yakımlı iştahan barıgızga da.